Men zombiga ishlayman. Hozir musiqani o'chiraydi. Bo'ldi, men o'chirdim. Qaranglar, men iPadda ham o'ynayman, ham tit deb qo'shiq qo'yar ekan. Tak, obunachilar, bugungi videoda men nima desam ekan? Mana shu yerdagi bitta odam keladi, cherik, ya'ni sherik, cherik, shelik, chalik. I love you. Hazil. Bitta buni yemayman. Tomon qilib olamiz. Hozir to'xtanglar. Bo'ldi, qizlar. Mani kanalimga obuna bo'linglar. Agar sizlar bu kanalda yangi bo'lsanglar yoki mana bu burchakda chiqib turgan bu meni kanalimni bilsanglar, kanalimga obuna bo'ling. Axir men u kanalni o'chirib tashlaganman. Negaligini aytmasam ham bo'ladi. Chunki men telefonimni almashtirdim. Telefonimni almashtirganim yo'q, men telefonimni zagruzka qilganimda hamma narsa o'chib ketdi-da, obunachilar. Nima deysizlar endi? Men shu Minecraftga qiziqaman, eski versiyasini o'ynayman. Yangi versiyada balo bormi? Yangi versiyasini boshqalarda o'ynasa ham bo'ladi. Xullas, u narsani chetga suramiz. Bizda nima narsalar bor? Musullarni yopib qo'yamiz. Tak, bizda Udberal to'xta, bundoq qilamiz. Nima? Sam it Smith 5-chi, Uberang 3-chi, Kampuchik 2-chi. Bu ham yaxshi, lekin kirkaga qaranglar, bunda hamma narsa idealniy tanlangan. To'g'rimi mol? Echki deganim. Tak, konda shuncha yursanglar, mana shuncha narsa topasizlar, diamond, ya'ni 10 ta. Tak, boyagi sandiqni ham ko'rdinglar, ana bu yerda edi. Xo'sh, u o'rtoq narsalari, men undan tez kuchayaman desam ishonasizlarmi? Ha, ishonmaysizlar, chunki men kreativda, oy, hazil. Mani ko'pchilik kreativdan olgan, mana bu narsalarni kreativdan olgan deb o'ylaydi. Afsuski, ular albatta nima desam ekan, albatta ular xato gapirishadi. Men hamma narsani jolida qilib kuchayishga yaxshi ko'r, jolida qilishni yaxshi jolida qilishni yaxshi bilaman. Ya'ni ingliz tilini bilaman demoqchiman, obunachilar. Agar bir tilim kelishmay qolsa, o'rtog'im ingliz tilini tushunadi, u ham, men ham ingliz tili o'quv markazida o'qiymiz, obunachilar. Boyaga aytgan gaplarimni qaytarib o'taman. Men hamma narsani jolida qilishni yaxshi ko'raman, obunachilar. Nimaga masjidga chiqmaydi? Bo'ldi, men ketdim. Qaysi blokka olib chiqaman endi? Nega Jaku? Tak, og'aynim kelguncha men ozgina o'ynayman. Obunachilar, bu video og'aynim kelish uchun agar mana shu likedan, mana shu videoga 30 ta like bo'lsa, o'rtog'im keladi. Biz stream qilmoqchi edik hozir. Men yonimda planshet turibdi. Mana hozir eshitasizlar. Tugmalarni bosib ishlatib ko'raman. Eshitilgan bo'lsa, mana qo'shiq ko'rdinglarmi? Qo'shig'ini ham qo'yib qildim. Hozir men o'rtog'imni chaqiraman. Tak. O'rtoq kel kel deb yozdim. Bo'ldi, ketdi. Xo'sh, endi u kelishini kutib nima qilamiz? Hali ham yeb bo'lmaydi. Hozir 4 ta ochsin. Yarimta. Tak. Obunachilar, troch qo'yamiz. Yuhu! Mana buni qaranglar. Yorug'lik tezligida sindiradi-ku bu. Shopila. Woohoo! Menda bir stak bor ekan. Bo'ldi, pakasanga. Bunisini qayerga qo'yaman? O sandiq ichida nima? A, kerak. To'xta. Keraksizmi? Keraksizmi? Keraksiz. Bo'ldi, men ketdim. 2 daqiqadan so'ng. Bilet, mana bu narsa menga kerak ekan. Qachon sindiraman? Hazili. Tak, Mirziyochikka tuzoq quramizmikin, a? Mana shu tagini ochadi-da. U prosta tak yerga qilib ketish kerak. Tez sindirishiga necha? Necha bu? Necha, necha? Pastga tushib olamiz-da. Endi modda qurib chiqib ketaveramiz obunachilar. Agar bu video sizlarga mabodo yoqib qolsa, qachondir yoki ertagami, xullas mana shu video sizlarga mabodo yoqib qolsa, tak kanalimga obuna bo'lasizlar. Nima qilasizlar boshqa? Nima deyishimni kutuvdinglar? Yo'q, men seni unutmayman. Tak. To'xta. To'xta, to'xta. Ha, bloklarni ham almashtirish kerak. Yo'qsa bu yerda nimadir qilding deb bilib qoladi. Bu yerda anaqa Mirzo tuzoq qurganimni biladi-da, chunki men tuzoq qurishni ayni muddao qilaman. Tak, bu kichkina bo'ldi, lekin tuzog'im yaxshi chiqdi. Ya, o'xshamadi, o'xshamadi. Bitta kavlayman, bo'ldi, narsalar tushib ketadi. Yeah. Anaka, endi mazza. Mana buni sehri o'zimga sinab ko'raychi. Yepadirgan. Shitga tushadi. I qatga. Mayli, mayli. Просто так. Ye. Ye. Yarimta jonli ekan, mayli, hech nima qilmaydi. Lekin buni anaqasi urug'ini katta bo'ldi, qaranglar. Ha deganda tugamaydi. What? Hozir portlaydi. Yo, what the hell? Suli baqirim qani? Mana. Hello, motherfucker. Yeah, hazil. Balkim daraxtga ham hazil qilib ko'ramiz. Yer rahmat deb. Men ham bir kulaydigan paytlarim kelarkan-ku deb. Kuling aka, kuling. Yuhu. Bilib. Kechirasizlar, Minecraft nimaga qotishini aytaymi? Chunki menda modlar bor. Men modsiz yasha olmayman. Ya'ni qanday mod? Sizlar bilmaydigan, lekin o'ynaydigan modlar. He-he-he. Sizlar bilmaysizlar, lekin o'ynagansizlar. Bu mod qaysi? Klub. Bo'ldi. Video tugadi.